Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga sochlarning to'kilishini to'xtatuvchi va qalinlashtiruvchi niqob qilishni o'rgatamiz. Bunda bizga kerak bo'ladi 6 xil narsa, esingizda qolsin. 6 xil narsa ishlatamiz, hammasi bir qoshiqdan. Boshladik. Birinchisi, bir qoshiq kaskorli masla. Aptekalarda sotiladi. Ikkinchisi, bir qoshiq qatiq. Uchinchisi, bir qoshiq tuxumli mayonez. To'rtinchisi, bir qoshiq piyoz suvi. Beshinchisi, bir qoshiq limon suvi va yarim choy qoshiqcha tuz kerak bo'ladi. Buni aralashtiramizda, ozgina tindiramiz, so'ng sochga surtamizda ustidan sellofan kiyib olamiz. Sellofan paket kiyib 1 soat turamiz. 1 soatdan keyin iliq suv bilan yuvib yuboramiz. Agar hidi yomon bo'lsa, shampun bilan yuvib yuborsak ham bo'ladi. Bunda soch juda taglari qichishadi. Bu qichishini ketkazish uchun qo'shgan tuzimiz qichishini kamaytirish uchun ishlatiladi asosan. Endi qichishsa xavotirlanishga o'rin yo'q. Bu tabiiy hol. Endi kelasi safar bu muolajani bir haftada bir marta yoki oshiq bilan 2 marta bajarsa bo'ladi. Albatta bir oyda natijasi bilinadi. Kelasi safar yangilaymiz retseptni. Faqatgina kaskorli maslan o'rniga kelasi safar bir qoshiq bodom yog'i ishlatamiz. Kelasi safar bodom yog'ini o'rniga zaytun yog'i. Kelasi safar reperli masla. Undan keyingi safar shaftoli yog'i. Shunday qilib faqatgina eng tepada birinchi o'rindagi kaskorli maslanning o'rniga har xil boshqa narsalar qo'shamiz, lekin boshqa retseptdagi 5 xil narsa o'sha turadi. Esingizdan chiqmasin, haftada 1-2 marta bir oyda natijasi bilinadi. Boshga surtamiz va 1 soat turadi. Salapang paket kiyib olamiz, so'ng iliq suvda yuvib tashlaymiz bo'ldi. Qadrli bekajonlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.